o'yinga unaqa ishonmayman. Men qo'limda hech qanaqa dalilim yo'q, lekin o'zimiz guruhga to'xtalaylik. Shimoliy Koreya hozir qanaqa jamoa? Chotdi gapirgim kelmayapti-ku. Bizga raqib emas u jamoa. Jurnalistlar aytdi-or. Sizlar juda katta baho beryapsizlar. Yo'q. Masharipovdan so'raganman. Yutish payti keldimi Eron? Real qaraydigan bo'lsam, men O'zbekiston terma jamoasi 2-chi o'ringa chiqish kerak deb o'ylayman. Birga juda qiyin. O'zbekiston milliy terma jamoasining muammosi baribir birinchi raqamli dushmani o'zi. Qosimov shu o'ynash kerak edi. Agar o'zbek futbolchilarida hammasida bir qarzdorlik hissini darajasi bo'lsa, Qosimov uchun o'ynab berishlari kerak edi. Qosimov bir marta jahon chempionatida o'tdi. Messi uchun o'ynaganday bor-ku. Men Abbos Fayzullayevga talantiga ishonaman, lekin unda aniq baho bera olmayman terma jamoaga keladi-ku. Nima qiladi? Juda ko'p gapirgan Qatar bilan o'zaro o'yinimizdan nimalar kutyapsiz? Qasos. Assalomu alaykum qadrli Sportsuz saytining kuzatuvchilari. Bugun bizda O'zbekcha futbol podkasti. Xabaringiz bor qadrli do'stlar, bir necha kundan so'ng, to'g'riroq 5-sentyabrdan e'tiboran O'zbekiston milliy terma jamoasi jahon chempionati saralashidagi navbatdagi yurishini boshlaydi. Uzoq kutilgan mana shu saralash bosqichi bizga o'tgan safar juda ham alamli mag'lubiyat bilan yakunlangandi va bugun ana shu saralash bosqichi oldidan biz terma jamoamizning imkoniyatlarini chamalab chiqamiz. Bugun studiyaga mehmon taklif etganmiz. Xayrulla Hamidov bugun mehmonlar. Studiyada shuningdek Yaxshixo'ja Ulxo'jayev hamda Kamina Begzod Isayev. Bugun biz sizlar bilan birga bo'lamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xo'p, mana O'zbekiston 5-sentyabr kuni o'z uyida yurishni boshlaydi Shimoliy Koreyaga qarshi bahs bilan. Mana shu o'yinda nimalar kutilyapti? Nimalar taxminlar bor? O'zi birinchi uyda boshlaymiz. Bu qadar yaxshi taqvimni men eslolmayman. Toshkentda o'yin. Yo, bu qadar o'zimdan bitta o'yin emas. Keyingi o'yinlarni ham agar ulaydigan bo'lsa, keyin Bishkekka boramiz. Idealdi. Birinchidan o'zi bir o'rtacha taqvim, o'rtacha qura tushdi guruh, chunki yengil deyolmayman, yengil guruh bor yonimizda. Haliga birinchi marotaba jahon chempionatiga chiqadigan terma jamoalardan biri bordi u yerda. Yo, Yordaniya yoki boshqasi chiqishi mumkin. Janubiy Koreya da adashmasam, yo Yaponiyadan. Guruhlarni o'qib beraylik, lazim bitta. Bizni guruh Janubiy Koreya. Ma'lum. Keyingisi Janubiy Koreya, o'sha Iroq, Yordaniya, Ummon, Falastin, Kuvayt. Undan keyingisi haqiqiy endi o'lim guruhiga aylanib ketib qolgan Yaponiya, Avstraliya, Saudiya Arabistoni. Biri ko'rib shukr qil, biri ko'rib turib fikr qil deydi. Mana shunday guruhlar bo'ladi-da. Unda xursand bo'lib ketgan paytda nari guruhga qarab turib odam achinadi. Janubiy Koreya ko'rib turib xursand bo'ladi. Holatimiz yaxshi de demoqchiman. Endi o'ynab bemalol chiqish imkoniyati bor. Lekin Iordaniya ham padarka jamoa emasligini ko'rsatdi Osiyo Kubogida. Keyin padarkaligini ko'rsatdi. Ya endi u jamoa bilan o'ynaganda ko'rdik-ku, hamma padarka bo'lib qoldi. Ya endi 30 kunlik turnirlarda ba'zan bo'ladi-da, furor bo'ladi-ku. Qo'shnisi yana yaxshi sport formada kelgan. Nimaga biz furor ko'tara olmaymiz? Ba'zi sabablar bo'lib qoldi. Biz ham bir marta ular borgan joyga deyarli borganmiz. Endi ular-ku, masalan, Tojikiston bilan o'ynadi va men eng ajablanganim ularni Janubiy Koreya bilan Eron bilan o'yini. Eron bilan o'yini men stadionda ko'rganligim uchun har xil gap-so'zlarni eshitib o'yinga kelganman-da. Masalan, Eron bilan bo'layotgan voqealar, mamlakatda ham bir notinchlik edi, futbolchilar Yevropada o'ynaydi. Keyin bir o'yinni tashlab yuborishi mumkin bo'lgan terma jamoa. Chunki Eron biz bilan ham ko'p to'qnashuvlarda, bizni yutgan o'yinlarda oxirida kelib turib, kutilmaganda bir g'alati yutqazuvlari ko'pdi tarixan olganimizda. Shu tomondan men o'sha o'yinga unaqa ishonmayman. Ya'ni men qo'limda hech qanaqa dalilim yo'q, lekin ko'rganman u Eron emas edi. Yordaniya ham furor ushlagan, gapi yo'q, zo'r o'ynab tashlagan u. Keyin mana bunaqa tinch, sukunat-ku davraviy o'yinlar. O'zi mana shundada jamoalarni asl yuzi. Hali bitta o'yinga yaxshi tayyorlanadi. Milliy chempionatda qiyinroq deyishadi-ku, 38 ta o'yinda chempion bo'lish.
mesela Championlar Ligasida yoki mesela kubok o'yinlarida bitta ushlab olib turib bittalik o'yinlarda yutib ketish mumkin-da. Yordaniyaniki kichkina tasodif bo'lgan deb o'ylayman. Iroq bilan o'yindagi g'alati qizil kartochka, o'sha o'yinni yutqizuvdi-da. Ha, yutqizib bo'ldi, chunki Iroq ushlab oldi mahkam. Iroq Yaponiya yutib chiqqan o'yin edi o'sha. Ovqat qizil, ovqat yeyishini ham qo'pollik emasdi. G'alati qizil, Yagudinning qiziliga o'xshaydi. Mana uncha kuchli bo'lmagan Tojikiston ustidan qozonilgan g'alaba, keyin Avstraliya Janubiy Koreya 2 ta o'yin ketma-ket 120 daqiqa o'ynab boruvdim. Adashmayotgan bo'lsam. Charchab qolgan Janubiy Koreya Qatarga yutqizdi, Janubiy Koreya yutqizdi. Ha, Janubiy Koreyani yutgan. Bildim. O'sha o'yinda Eron bilan Janubiy Koreyani adashtirdim. Janubiy Koreya ham o'zimga Yaponiya bilan Janubiy Koreya bu turnirga butunlay boshqa turnirlardan farqli keldi-ku. Har doim ikkalasidan bittasi mutlaq favorit bo'ladigandek edi, lekin favoritlikni eplolmadim. Xullas, Yordaniya zo'r emas. Qo'shilaman mana shu fikrga. Bitta viskichka deyapti, yonib chiqqan. Xo'p, Yordaniya masalasini keyinroq hal qilamiz. Avval o'zimiz guruhga to'xtalaylik. Shimoliy Koreya hozir qanaqa jamoa? Kimda qanaqa ma'lumot bor? Ulardan o'z ma'lumot olmayman. Shunga qaraydim. Oxirgi ikkita o'rtoqli o'yinini ko'rdim men. Men katta gapirgim kelmayapti-ku. Nu bizga raqib emas u jamoa. Men kana 5-0 yutishimiz kerak birinchi. Lekin 5 sentyabr kuni robotlar bo'lishi mumkin-da. Yo, u anu 2010 yildagi Olimpiada jahon chempionatiga borgan u Koreya yo'q. U Koreya yo'q. Uni o'rniga boshqa Osiyoni eng kuchsiz jamoalari qatorida ketadigan jamoa turibdi. Endi bizga O'zbekiston milliy terma jamoasining muammosi baribir birinchi raqamli dushmani o'zi. O'zini o'zi yengsa bizga hech kim raqib emas. Agar biz o'zimizni o'zimiz yenga olmay psixologik bosimda tushadigan bo'lsak, bizni nima deydi, Laos ham kelib ochko olib ketishi mumkin bizdan. Bu shunaqa bosqichda Abramov aytgandi-yu. Har qanday raqib eng ko'p aytadigan gapi, siz imkoniyat berganingizdan kelib chiqib futbol o'ynang. Bu uni eng Koreyanoy gapi, mashhur gaplaridan. Shu boshda 8-chi daqiqada Shimoliy Koreya gol urib qo'ysa, keyin ko'radi. Ipswich Town bo'ladi. Xuddi shunaqa. Bu jamoaning haqiqiy darajasi yuzaga chiqishi mumkin. Bir 100 dan 90 yuzaga chiqib turib, urib ham tashlashi mumkin-da va narga gol urgan jamoada qo'rquv paydo bo'ladi. Men ham ishonmayman. O'zi o'sha 10-chi yillarda ham yillar davomida o'zi bunaqa yopiq mamlakatlarda bo'ladi. Bir 20 yilda bitta avloda chiqadi, bir tayyorlashadi, bir siyosiy vazifa yuklanadi, bir partiya uchun deb o'ynaydigan avloda chiqadi. Hatto xorijdagi Shimoliy Koreyalik futbolchilarga ham fuqaro bergan o'sha terma jamoani kuchaytirish uchun. Masalan, Italiyadagi, u yerdagi, bu yerdagi u faqat qama Shimoliy Koreyadan chiqqan jamoa bo'lmagan 2010-yil o'rganilsa. Mahallalashtirilganlari bor ichida, masalan, yaxshilab o'rganilsa, ichkilab. U to'g'ri Shimoliy Koreya bo'lmagan, aytganlaridek to'liq natija uchun qilingan jamoa. U yerda boshqa Shimoliy Koreya prinsiplariga voz kechib qilingan ishlar bor. Va bugungi kundagi Shimoliy Koreya biz uchun raqib emas. Mani fikrim bu, balki kimdir qo'shilar, balki qo'shilmas. Kami 5-0 kutaman bu o'yindagi g'alaba. Sirli, demak, sirli kutilayotgan jamoa u qadar xavfli emas. Hozir kunda bizda boshqa jamoa bor, sirli. Futboli deyarli yo'q bo'lib qolgan jamoa. Shundaymi? Hozir shunday. Boshqa jamoa Afrika jazolab ham yotibdi. Bitta o'yin bo'ladi deydi, bo'lmaydi, borib kelishadi. Ya'ni ularni o'zida ham umid yo'q. Deyapti-da. Bular uchun qiziq emas. O'tgan bosqichni shular rasvo qilishdi-da, bizni tashlab ketishdi. Bular chiqib ketdi oxirgi bosqichda. Bizni oxirgi so'nggi o'rindagi jamoa bilan 6 ochkoyimiz yo'q bo'ldi. Ha, yana shunaqa bo'lib qolsa-ya. Endi shunaqa bo'lib qolmasligi uchun endi biz Shimoliy Koreya yutqizib berishimiz kerak. Boshqa jamoalarni yutishimiz kerak, chunki bu xila bo'ladi bu. Yo, bu kim bo'lib bo'lmasa-chi? Ha, boshqa jamoalarni yutamiz. Shimoliy Koreyani o'tib ketib qolishimiz kerak. Men futbolchilarni ikkita ushlash bilan gaplashdim, nima? Yaqin qolyapti, Toshkentda ko'rishamiz deb yo'q-yo'q gaplashdim. Men to'g'risini aytaman, biz yigitlarda bunaqa nastroy anchadan beri ko'rmagandim. U haqiqatan ham dahshatli nastroy bilan kelyapti. Jamoa birinchi o'rin bilan chiqmoqchi, u ikkinchi, yo'q unaqa narsa. Olimpiadadan oldin ham shunga o'xshash gaplar bo'ldi-yu, kayfiyat haqida. Endi unda baribir bilardik. Uzoq yillardan beri Olimpiadada o'ynayotgan futbol mamlakatlari bilan o'ynashimiz bilardik. O'sha joydagi men ba'zi muxlisdan o'qiymanda, jurnalistlar aybdor, sizlar juda katta baho beryapsizlar. Yo, ba'zan motivatsiya uchun ham kerak bo'ladi. Balki o'sha berilgan baholarning hisobi Ispaniya bilan zo'r o'ynagandir. Hali bilmaymiz-da. Umuman teskarisi bo'lishi mumkin edi. Lekin hozir unaqa emas-da. Endi aniq
motivatsiya motivatsiya ham kerak yo'q. Klassda bu. Tushuntirish ham kerak yo'q bolalarga-da. Bu jamoalar bilan o'zi biz hech qachon mana shu xabarni eshitganimda shu yangilik deya tuyuldi menga. Sizlar ham bilsanglar kerak, Jamolda Bobojonov aytgan edi. O'ylab ko'rdim-ku. Biror bir payt biz birinchi turdan keyin birinchi o'rinda bo'lmagan ekanmiz. Hech qachon. Yo'q dedim men. Bunaqa bo'lmasa kerak, qayerdadir birinchi bo'lishimiz kerak. Demak, juda yomon boshlaganmiz har doim. Esdingmi? Qaysi musobaqa bo'lsa ham nimadirlar suniy maydon, o'sha hisobiga bo'lardi, murabbiy almashib qolarmidi, o'sha har bitta sikl birdan almashin. Bir hikoya topardik-da, hali bir bola yozuv o'rtasida palta kiyib, kurtka kiyib, hali zonti olib chiqib ketsa onasi ko'chada yomg'ir yo'q. Suv yo'q, hech narsa yo'q bolam, men topaman degan ekanda. Biz topardik-da. Qanaqa bo'lsa ham men hayron qolaman, saralashdan o'ylasam alohida asar yoziladi. Albatta. Voqealarda. Abramov pikida Qosimovga almashtirib yuboriladi. Undan oldingilari ham juda qiziqdi, mana masalan 98 dan boshlaydigan bo'lsak, qizil kartochkalar saralash bahslarida, keyin yana 2002 da Shatskiy kela olmay qoladimi? 2006-larda haqiqiy urgan golimiz, keyin Bahrayn bilan o'yin. Hammasi bor-da, 10-chi yilda, siz yaxshiroq bilasizlar, keyin 14-chi yil topsa bo'ladi. Endi shunisida, xudo xolasa, 18-da kupe ketib qoladi. Hech qanaqa hikoyasiz, qissasiz boraylik. Yon qo'shnimiz Qirg'iziston. Undan nimalar kutishimiz mumkin? Shu yashirindimoqchi edi. Yo'q. Yo'q. Qirg'iziston emas emasmi? Yo'q, endi hamma narsaga real qarash kerak-ku. Biz hozirgi ularda baribir qanaqadir stimul bo'ladi. Yo'q, albatta, hatto mana Lokomotiv jamoasi bosh murabbiyi Shimoliy Koreya emas deb baribir. Ha, Lokomotiv jamoasi bosh murabbiyi Kristinin ham o'sha o'zini mahalliy nashriga bergan intervyusida Bishkekda, endi hali aniq emas-ku, Bishkekda bo'lsa kerak katta ehtimol o'yin. Chunki ikkita stadiondan bittasi bo'ladi deyshyapti. Yo, aniq bo'ldi. Aniq Bishkek bo'ldimi? Bishkekda Qirg'iziston jang beradi O'zbekistonga deb aytyapti. Endi qanaqadir boshqa faktorlar bo'lishi mumkin. Men balki juda optimistik yondashayotgandirman yoki juda balandan kelayotgan bo'lishi mumkin, lekin men ishonch bilan ayta olaman, Qirg'iziston bizga umuman raqib emas hozirgi holatida. Ikkita o'yinda 6 ochko olish. Buni men nima deydanu, motivatsiya uchun yigitlarning ko'nglini ko'tarishni aytayotganim yo'q, buni hamma bilib turibdi, buni his qilib turibdi. Buni hamma sezib turibdi. Men futbolchilarning ismini aytmayman, o'sha yigitlar ham turibdi, ular bizga raqib emas o'zi. Biz uni bilib turamiz, biz xayolimiz joyida. Men mana shunaqa motivatsiyani olimpiada yo'llanmasi uchun Osiyo Kubogiga ketayotgan payti bor edi-yu, Kapadzeni jamoasi olimpiada yo'llanmasi uchun Qatarda bo'lgan Osiyo o'yinlari, Osiyo Kubogiga. O'shanda ko'rgandim yigitlarda shunaqa duhi, shunaqa ishonchi. Ha, chunki tengiydi yo pastroq edi-da, bilishardi, ya'ni o'yin tomonlama. Olimpiada boshqa masala. Shuni ko'pchilik ajrata olmayapti-da. Bitta turkumga kiritib yuboryapti. Bu boshqa-boshqa. Boshqa-boshqa. I plus yana bitta narsa, so'nggi Osiyo o'yinlarida biz Qatarda bestiga bilgan bo'lsangiz, Qirg'izistonlik jurnalistlar bilan birga turdik, birga yurdik, juda ko'p birga vaqt o'tkazdik. Ular ham qirg'iz futbolidagi hozirgi regress boshlanganini aytishdi. Bizda futbol, bilasiz, ular ham murabbiylarni almashtirishyapti, yangicha podxod qilishyapti, xorijdagi mahalliylashtirish mumkin bo'lgan futbolchilarni izlashyapti. Matbuot xizmati yaxshi dedi lekin. Yaxshi ishlaydi, buni tan olish kerak. O'sha yigitlar bilan gaplashganimizda haqiqatdan ham hozir mana o'zi bir omad kelib chiqib qoldik bu bosqichga, ko'rgan kuzatgan odamlar bo'lsa. Qirg'iziston o'zini bu ani kech yillari bor Kristininni bundan avvalgi Osiyo Kubogidagi Qirg'iziston emas. Buni biz Bishkekda ham xotirjam yetishimiz shart. Yirik hisobda men 3-0 kutaman o'sha uchrashuvda. Sizlarda boshqa fikr bo'lsa, marhamat. Mayli, kichkina hisobda ham yutsa ham mayli. Yo'q, bu bosqichda unaqa qilish kerak emas. Mehmondagi o'yinda baribir. Asosiysi g'alaba, chunki yo'q, to'plar farqi hal qiladi bu yerda. Yo'q, endi mana shu to'plar farqigacha qolmasa kerak. Bundan yutsa ham bor-ku. Ikkita o'yinda deydi. 6 ochko juda ham muhim. Birinchidan, narigi o'yinlarda qanaqadir ochkolar yo'q qoladi-da, sal bo'lsa ham tepadan turib pastga qaraymiz. Qosim yuqori o'p ketib qoladi-da. Bizda mana hozir xayrlarga bekorga eslamadilar, har doim turinchi birinchi o'yindan biz birinchi o'ringa chiqmaganmiz deb. Har doim bo'lganda bizda. O'shani haligacha mavzu bo'lib kir, masalan, qaysi o'yinni ano berganmi o'yinni deb intervyularda so'rab Falastinga qarshi o'yinni. Suniy maydon, doim suniy maydonga to'g'ri ketdi. Lekin shu savol borasida hech qaysi bergan futbolchimdan yuziga qarab turib to'g'ri gapirdi degan javob olmaganman. Endi baribir hozir aytishim mumkin, bemalol hech qaysi biri chiqib qarab javob berganmi? Ikkilanib o'ylanib, buni men Odil Ahmedovdan so'raganman. Buni men 3 ta futbolchidan so'raganman. Aziz Haydarovdan adashmasam, o'sha paytdagi futbolchilardan.
uchtasidan so'raganman. Sharipovdan so'raganman. Futbolchini o'rnida bo'lsangiz nima deb javob berardingiz? Men ham futbol o'ynashim kerak-ku hali keyin. Lekin men hozir masalan ikkinchi tomoni bordi. Agar deylik Qatar bilan ishlab aldardi. Qatar bilan o'yinimiz bor, masalan, Qatarda 1-0 yutqizdik, Toshkentda 1-0 yutdik. Unaqa vaziyatda mana shu o'zidan kuchsizroq jamoalar bilan urilgan golda birinchi planga chiqib ketadi. Agar ochkoli tenglashsa. Shuning uchun bu bizda hozir masalan agar 2 ta kuchli jamoa bo'lganda tushunarli. Bizda hozir 3 ta kuchli jamoa bor guruhimizda. Golni ko'p narsani hal qiladi. Juda ko'p narsani. Oxirida mana shu 3 ta gol yetmay qolib nuqul ochko yetmasdi, endi gol yetmay qolishi mumkin. Albatta. Oxirgi masalan so'nggi turlarga borib e'tibor bersangiz, bizga qora yaxshi tushgani bilan ham so'nggi turlarda bizga gol kerak bo'ladigan bo'lsa, ko'proq tavakkal qilishimizga to'g'ri kelib qolishi mumkin. Katanetsni futbolida tavakkalga umuman o'rin yo'q. Hammasi o'sha anaqa ustiga qurilgan xotirjamlikni. Biz unaqa xaosda zo'r o'ynab keta olmaymiz. Qaytanga xaosda gol o'tkazib yuborish xavfimiz oshadi. Shuning uchun hozirdan qadamma qadam, mayli 3-0 yutmasin, 2-0 dan yutib borsin. Sal cherezlikma gol o'yna. Kelishyapti. Ha, kelamiz o'rta narxiga. Savdolashamiz xolos. Nu lekin 1-0 bo'lmaydi lekin. Xo'p, yana bitta jamoa bor bizning guruhda. Asosiy raqibimiz bo'lish ehtimoli ancha yuqori va trendga chiqib kelyapti. Eski do'stlar jamoasi Eron bilan juda ko'p o'ynab, xuddi yaqindagi qo'shnimizga aylanib qolgandik. Yutish payti keldimi Eronni? Bu bosqichda bari qiyin bo'ladi. Bu bosqichda Eron ham boshqacharoq munosabatda bo'lsa kerak. Har doim 3-chi bosqichda zo'r o'ynaydi deydi-ku. Hammasini g'ohlikdan hal qilib qo'yadi, boshqa qiladi. Futbolchilarning ham klassi yuqori. Endi Real qaraydigan bo'lsa, men O'zbekiston terma jamoasi 2-chi o'rinda chiqish kerak deb o'ylayman. Birga juda qiyin. Men Erondan qo'rqib gapirmayapman. Eron biz bilan ikkita o'yinini ko'rsak ham, bar birinchi o'yinda yutyotuvdi-da 2-0. Va u ikkinchi bo'limdagi bizni zo'r o'ynaganimiz hisobiga 2-2 bo'ldimi yoki ularni tashlab yuborganimi, bu 50 yillik bo'lsa kerak bari. Jamoa 2-0 juda g'alati bo'ldi. Markazda Shukurovlar xato qo'yibdi. Xaos sezildi-ku terma jamoamiz birinchi bo'limda. Bo'ldi, ikkinchi bo'limda o'zi kela olmaydi degan fikr bilan tushgan bo'lsa, ikkita golga ulgura olmagan bo'lishi mumkin keyin reaksiya berish. Javob o'yinida baribir ularga durang natija qoniqarli. Durang qayd etadigan bo'lsa, birinchi o'rin, ikkinchi o'rin muhim emas edi o'tgan reytingida. Ammo o'zi kerakli natijani qayd eta olyapti-da, masalan, biz hali o'tib ketgan joyimiz yo'q demoqchiman. Ammo mana shu birinchi o'yinlar bor-ku. Birinchi o'yinlarda yaxshi bir kurashuv bo'lsa, yaxshi bir kayfiyatda zo'r qilib olsak, charxlab olsak, vaqt keldi deyveramiz. Lekin vaqt kelishi uchun men bu tomonda asos bo'lish kerak. Men asos ko'rmayapman. Bar Eron ham borini tashiydi va xuddi Ispaniya haqida gapirdik-ku, Ispaniya bilan birinchi o'yin nima uchun yomon edi? Ispaniya birinchi o'yinda hal qilish kerak edi. 30%, 40% ishini biz bilan hal qilib oldi-da. O'sha bilan chiqdi. Shuning uchun borini tashadi. O'sha borini tashiydigan o'yinlar Eron bilan oldinroq bo'lsa taqvimni ko'rish kerak. Oxirgi tur Eron bilan emas. Yo'q. Qatar bilan. Qatarni Toshkentda qabul qilamiz. O'sha o'yin o'zi Qatar bilan Toshkentda oxirgi tur esimda gol yetmagan. O'zi ham lekin hisob ham juda yirik bo'lgan. Jahon chempionatidagi o'yin nazar tutyapsiz-da, to'g'rimi? Saralashda ikkita gol daryoda. O'shanda Eronni qo'shnichilikdagi yordam bilan bo'lganda. Undan keyin ham Eron bo'lgan. Baliga 17-chi yilda Babayan terma jamoasida esingizda bor. Eron haqida gap ketsa, men bir guruh biz mana shu guruhimiz favoriti-yu. Nu men bitta narsadan baribir cho'chayapman-da. Hozir eslagim kelmayapti, aytgim kelmayapti-yu. Baribir cho'chayotgan narsa, biz hech kimga qarab qolishimiz kerak emas bu bosqichda. Nimaga? Chunki Eron bizga qarshi Suriya bilan qilgan ishini Qatar bilan qilib yubormaydi deb hech kim garantiya bermaydi. Qo'yadi. Qiladi, chunki Qatar agar bizga kuchi yetmasligini sezishi bilan birinchi qiladigan ishi Eron bilan bo'ladigan ikkita o'yinda maksimal ochko olish va bizga qarshi Eronni ikkita o'yinida maksimal Eron ochko olishini ta'minlash bo'ladi. Qatarga Eron qanaqadir bir zaxira kuchi sifatida harakat qo'shimcha kuch bo'lib o'yna berishi mumkin. Bizga Eron bilan o'yin juda muhim. Yutqizmasligimiz shart. Mayli ikkita durang bo'lsa ham. Chunki Eron hillasi juda ko'p. Ha, Eron bu yo, Eronga o'sha paytda kartasiga yaxshi pul tushgan bo'lsa bor-ku. Yana kartada hali yana tushursa bo'ladi-ku, bunda qarab. Eski turadi shu turadi. Lekin yana tushgan bo'lsa baxtimizga biz birinchi Eron bilan o'ynaymiz.
ya'ni Qatarda oldin, chunki Eronni bir amallab yutib oladigan bo'lsak, Eronni ham boshqa chorasi qolmaydi Qatar bilan o'ynashga. Vot mana nima degan. Yana masalan ikkinchi tomoni bor, Osiyo Kubogi yakunlangandan keyin men Eron matbuotini kuzataman. O'qigan ham bo'lsangiz kerak, juda qattiq hayt qilindi Eron terma jamoasi, chunki endi yana har xil davlatida hisob raqamlar chiqib keldi. Hisob raqamlar chiqib keldi, buncha pul o'tgan, buncha pul o'tgan degan. O'shaning uchun men masalan Eronga ishonmayman. U istalgan vaziyatda sotib ketishi mumkin. Unda prinsip yo'q. Orqadan pichoq uradi, siz aytgandek. Sharhda. O'shaning uchun bizga asosiy raqib Eron bilan ikkita o'yinda yutqazmasligimiz kerak. Mayli, ikkita durang bo'lsin, Eron bizdan ko'p ochko ishlamasligi kerak. Qatar bilan o'yinlarda birinchi o'rinni olish uchun maqsad qo'yish kerak. Vale, osilgan baland, balandorga osildi. Yaqinda 2-chi o'rinda edi. 1-chi o'rin, 2-chi o'rin bilan tugatish kerak. Men xafa bo'lmayman, masalan, chunki tanqid. Bo'ldi, 2-chi o'rin bilan jahon chempionatiga chiqding nima? 1-chi o'rin bilan chiqding nima? Farqi yo'q-ku bizga, to'g'rimi? Bitta farqi bor ekan, sal bilindi-yu olimpiadada. Ha, farq qilishi mumkin. Nol, lekin bu bosqichda o'tganlar baribir bitta rangda bo'lin. Keyingi bosqichda borganlar pastroqda bo'lin. Aytmoqchi bo'lganim, Eronda hamma narsa kutsa bo'ladi. O'shaning uchun aytayapman, mana bunaqangi o'yinlarda ko'proq gol urish kerakligini. Mana bu o'yinlarda. Qatar baribir o'tgan safargi mundialdagi omadsiz ishtirokini futbol federatsiyasi Qatar o'sha oliy rahbarlariga yuvishini va Osiyo Kubogida g'alaba qozonishini shart qilib qo'ygan. Ya'ni u rahbariyat bu yerga. Bu Qatar buni uddaladi. Hozir Qatar futbolida endi jahon chempionatiga chiqib muvaffaqiyatli ishtirok etish vazifasi qo'yilgan. Bular bu katta pul bilan istalgan ishni qiladi. Bu Osiyo, bu yerdagi hakamlik biz kecha ko'rayotganimiz yo'q. Bu yerda futboldan tashqarida ham katta o'yinlar bo'ladi. O'sha o'yinlarga biz ruhan tayyor bo'lishimiz kerak. Buni yagona yo'li 1-0 yetadi, 2-0 yetadi emas, har bitta o'yinda maksimal kuch tashlab ketib ketish. Prinsipial to'g'rimi to'g'ri raqiblarda bizdan ko'proq ochko chiqib ketsa zo'r bo'lardi. Bu dahshat bo'lardi. Bu yerda hozir nima qilyapti? Qatar kutadi, Eronni natijasini kutadi, o'zini o'yinini ham kutadi. Ya'ni Qatarda shunaqa imkoniyat bor, Eronni kerak paytda jangga qo'shish. Shu tomoni xavfli, mana nima yomon tomon. Agar masalan Qatar o'rniga Janubiy Koreya bo'lishini xohlarmidingiz deganda men xohlardim dirdim. Chunki ikkalasi bir-biri bilan o'ynab ham biz uchun ochko yo'qotishi mumkin, lekin bu ikkalasi yo 3-3 qiladi, yo Dohada 3 ochko, Tehronda 3 ochko qoladi, yo ikkalasi durang o'ynaydi. Bizni Eron bilan o'yinimizdan kelib chiqadi natijalar. Bular hammasi hisoblanadi. Janubiy Koreya xohlamasdim. Janubiy Koreya ham qilgandi Eron bilan. Chunki o'sha kurashda Janubiy Koreya ham bo'lgan. Ishni qilmaydigan jamoa bo'lishini xohlardim, kuchli bo'lsa ham. Va bitta tomoni baribir Janubiy Koreyani biz yutish ehtimolimiz to'g'risini aytamiz. Bitta savol. Qatar Saudiyaga almashtirgan bo'larmidi deb imkoniyat bo'lganda guruhimizdagi. Yo'q. Qatardan umuman qo'rqmayman degan. Qatar jahon chempionati saralashlarida u darajada emas. Chempion jamoa edi. Hamma ko'rdi-ku o'yini. Nimadirlar bo'ldi o'shani kelganda. Omad kelurdi, nimadirlar penaltilar bo'lib ketardi. Hali suzuvchilarni qo'li tomib tortishib qovurdi, bu narsa bo'ldi. Hakamlarni ham baribir simpatiyasi dedim. Men simpatiyani ham shunchaki simpatiya. Men shunisidan cho'chidim xolos. Chunki ana bizda bizning futbolimizda, bizning futbolchilarimizdan u tashqi faktorlarga qarshi kurash immuniteti yo'q-da. Biz o'zimiz yutsak bo'ldi. Ha, shu o'shaning uchun yutish kerak. Yurik-yurik yutish kerak har bir o'yinni. Biz o'zimiz yutadigan bo'lsak, Eron, Qatar u bir-birini go'shini edi oxirgi turlarga yaqinroq. Masalan, o'zaro to'qnash keladi 2-chi davradagi. Shularga qo'yib berishga tamom. Biz uning uchun birinchi davrada mana bu hamma raqiblarimiz yutib chiqishimiz kerak. Yutib chiqadigan bo'lsak, ular matematikani o'zaro hali o'zlari uchun qiladi. Masalan, biz o'yinimizga uni strategiyasini qilib berib boshqamasdi. Bo'ldi. Shu eng asosiysi yutish kerak. Ximiya qilgan bo'lamiz-da. Ha. Xo'p, Erondan o'tib oladigan bo'lsak, biz Toshkentda Birlashgan Arab Amirliklarini kutib olar ekanmiz. Bu jamoa ham o'ziga yarasha tarkibni kuchaytiryapti. Qaysi ma'noda? Xorijlik futbolchilarni mahalliylashtirgan holda. Lekin men bu narsani Qatardagi Osiyo Kubogidan oldin ham aytganman. Hamma xorijliklar ham zo'r futbolchi emas. Buni Suriya bilan o'yinda ham ko'rdik. Suriyani tarkibida juda ko'p edi. Birlashgan Arab Amirliklarida ham xuddi shunaqa ssenariy takrorlansa kerak degan taxminim bor. Surpriz jamoa shu bo'lsa kerak bu siklda. Hammadan ochko oladigan. Qatar bor joyda surpriz bo'ladimi? Birlashgan Arab Amirliklari bilan Qatarning siyosiy bir-biriga prinsipialligi ham bizga yordam beradi bu guruhda bani borligi biz uchun. Bizda balans bo'ladi bu. Birlashgan Arab Amirliklaridagi Osiyo chempionatini yutdi. Shan prinsip bordi. Qatar Endi u paytga Qatar bilan hozir farqi bor. Hozir boya Qirg'iziston haqida regress degan termin ishlatildi-yu. Bularda ham shunaqa, ularda regress emas. Ya'ni hozir boshqa tomondan rivojlanib ketdi-yu Dubay, Sharja boshqa joylar. Birlashgan Arab Amirliklariga futbol kerak emas bo'lib qoldi. Ikkinchi darajaga tushib ketdi. Futbol kerak, juda kerak.
ba'zi mamlakatlarga siyosiy nuqtai nazardan kerak, ba'zi mamlakatlarga o'ziga e'tibor qaratish uchun kerak. Bular shu o'rtada qolib ketganga o'xshaydi. Ya'ni o'zining hayotini yashayotganda. Yashayversin shu. Men Qirg'iziston bilan Birlashgan Arab Amirliklariga qaraganda qattiqroq jang bo'ladi deb o'ylayapman. Bu bor-da baribir. Qo'shnilar o'rtasida uchrashuv har doim derbi sifatida qaraladi. Taktikor o'sha kattalar. Qayrat bilan ham, pomir bilan ham hamla og'ir o'yinda. O'shanda tarkib jihatdan Paxtakor ham bar markaziy o'sadigan kuchli bo'lgan. Lekin jang taklif qilishgan, yutishgan, shu bilan go'yoki missiyani bajarishganda, hop missiyasida anaqa Qirg'iziston, Birlashgan Arab Amirliklari O'zbekiston yutqizib qo'yishi bironta odam bilmasa ham kerak. Balki. Men Birlashgan Arab Amirliklaridan ko'p narsa kutyapman bu siklda. Ko'p narsa. Men kutmayman. Chunki chempionatdagi deyarli barcha yaxshi legionerlarni qo'shib olyapti. Agar adashmasam, orqada qolgan mavsumda ham aynan Birlashgan Arab Amirliklari klubi Liga chempionatida g'alaba qozondi, Osiyo Chempionlar Ligasida Alain jamoasi. Ba'da hozir bitta narsa qilishdi Birlashgan Arab Amirliklari. Avvallari bilsangiz har joyda murabbiy olib kelishardi. Hozir terma jamoaga uslubi tushadigan bitta standartdagi murabbiylarga e'tibor qaratishyapti. Ular ham sekin tushunib qolishdi. Qatarga o'xshab, ular ichki chempionati orqali ko'taryapti tepaga futbolni va yaqinlashayotganda yana ikkita yaxshi mahalliylashtirishni amalga oshirdi. Birlashgan Arab Amirliklari menimcha yaxshi jamoa bo'ladi. Yaxshi jamoa bo'ladi va men umid qilaman Qatardan biz uchun ochko olib berin. Qatardan Erondan kuch yetmasligi mumkin, u Qatardan olib berish kerak. Qatar ham qoqilishi kerak-da bu musobaqada, faqat biz yutganimizda emas. U ham qoqilishi kerak. Endi Qatar shu Birlashgan Arab Amirliklarining o'zaro o'yinini baribir ko'pchilik kutyapgan bo'lishi shubhasiz, chunki hatto hozir xayrlik ham eslab o'tiraylik, 2019-da birinchi turda o'yini chekildi ular. Adashmasam shunaqa. Zo'r bo'lar ekan, kimdir dahshat. Ana shuni o'zi yo'q, Qatar uchun bu jiddiy sinovligini ko'rsatib qo'yapti. Agar ana shu o'yinda Qatar yutqizib yoki ochko yo'qotdi deylik, ochko yo'qotadigan bo'lsa, qolgan o'yinlarda haqiqiy endi dahshatli. Shuncha aytaman, bizga yordam berish kerak Birlashgan Arab Amirliklari bu siklda. Kutib qolamiz. Lekin o'zaro o'yinda Birlashgan Arab Amirliklarini to'g'risi raqib sifatida juda jiddiy qaramagan bo'lardim. Ya'ni jiddiy qaysi ma'noda o'ta xavfli raqib sifatida qaramayapman. Hatto o'sha Qirg'iziston ham masalan 9 ta yoki 10 ta o'yinni hammasini yutqizishi mumkin, lekin O'zbekiston bilan 2 ta o'yinni borini berib, umuman boshqacha o'tkazib yuboradi. Shunaqa jamoa, balki derbi tur ekan. Ha, Eron Qirg'izistonni qabul qilar ekan, Qatar uyida OAV bilan o'ynar ekan. Mana shu o'yin ham zo'r bo'ladi. OAV yoratish kerak o'sha o'yinni. OAV agar o'zimiz o'yinimiz bilan band bo'lib qolmasa, endi band bo'lganda ham baribir guruhimizdagi raqiblarimiz va bo'lib ham Qatarni ishtirokchi. Va keyin Eron bilan o'ynar ekan Birlashgan Arab Amirliklari. Ikkita turda tinchishi mumkin ekanda. Ya, menimcha bu yerda ikkita turda tinchishi Koreyaga borar ekan. Tinch turda. Bormaydi, menimcha Qatar o'zida o'ynaydi ular bilan. Qatar kerak bo'lsa samolyot yuborib olib keladi. Stadion o'zini stadionini taklif qilgan aynan shu o'yin uchun. Qatar stadionini oborib olib kelishi mumkin. Hattoki. Oborib o'ynatib. Haligi konteynerlarni bilanmi? Qisqasi boylarni yutish chiqsa mazalidi. Boylarga yutqizmaslik kerak bu siklda. Xo'p. Keyingi o'yinga ham to'xtalib o'tsak, shu bilan birinchi davra yakunlanar ekan, 14-noyabr kuni bo'lib o'tadi. Biz Qatarga safar uyushtirarkanmiz. Juda ko'p gapirgan Qatar bilan o'zaro o'yinimizdan nimalar kutyapsiz? Qasos. Sovuq holda uzatilishini. Futbolchilar qarzdor deb o'ylaymanda, chunki juda ko'p gap so'zda bo'lganku baribir. U rost yolg'on gap unda emas. Gap bo'ldi shu gap. Shu gap bo'lgandan keyin haliga da'vo qilindimi? Bu tomondan ko'proq murabbiydan ko'ra futbolchilar javobli hissini ko'rsatishlari kerak. Men o'ylaymanki, futbolchilar o'sha o'yinda hayot o'yinlarini o'tkazib berishadi. Qo'shilaman, siz o'zingizning fikringiz. Unaqa qiyin o'yin kutmayapman, chunki bizda xudo xolasi hech qanaqa yo'qotishlarsiz, jarohatlarsiz. Biz ochko bilan boramiz. Yo, undan ham ko'p ochko bilan boramiz, chunki ungacha biz 4 ta o'yin o'tkazib bo'lgan bo'lamiz. Eron bilan o'yinni minus qilishadimi? Yo, men roziman. Lekin Toshkentda o'yin. Birinchi o'yin. Yo'q, men misol uchun shu 4 ta o'yindan 9 ochko bilan borishga rozi. 10 ochko ham bordi. Bunaqasi ham yo'q. 10 ochko ham yaxshi.
yo aytmoqchi bo'lganim, yo'qotishlarsiz deganim, yo'qotishlarsiz bo'lmaydi, 11 ochko 40 hisob iloji yo'q, to'g'ri? Matematika ham. Yo, yo. Va aytmoqchi bo'lganim, yo'qotishlari ochko nazar tutmayapman. Futbolchilar jarohat, kartochkalari, xuddi masalan Shomurotov yo'q bo'lib, keyin ko'pchilik futbolchilar yo'q bo'ldi, Qatarda har turdan turga ikkitadan futbolchimiz. Ya'ni ana shular bo'lmasa, xudo xolosi biz Qatarni ham Birlashgan Arab Amirliklarini qanaqa o'ynagan bo'lsa, shunaqa o'ynab o'tib ketish ehtimolimiz bor. Chunki men doim aniq qilaman-da, qanaqadir ishonchim yuqori, jahon chempionati saralashdi, biz Qatarni doim zo'r yutganmiz-da, juda ham oson raqib bo'lgan bizga. Osiyo chempionatida ham shunaqa deb yurdik, anana buzildi-da. Endi Osiyo chempionatida uyga borib yutganmiz-da bir payt. Ha, endi to'g'ri, lekin bu galam ana shu futbolchilar hammasi bo'lganda boshqacha. Ular boshqa bo'lganda. Oldingi davr Qatar futboli, lekin Qatar saralash bahslarida 3-0 yutgan o'yinlar ham bor-da, Al-Quluflar hali tizzalab qolgan paytlari birinchi betlarga chempionlarga chiqarganmiz 2008-yili. Bari oson bo'lmaydi har bir jamoa. Endi hozir o'sha paytgacha nima bo'ladi, boshqalar bilan ochkolar jadval gapiradi-da. Jadvaldagi holat ko'proq intriga beradi. Bizi juda ham o'sha joyda ham yutishimiz muhim bo'lib qolar, misol. Bu video faqat biznes egalari uchun. Reklamaga sarflayotgan pullaringizdan natija ko'rmayapsizmi? Bu holda Sportsuzga reklama bering. Biz sizga eng yaxshi narxlardagi yuqori darajadagi xizmatlarni taqdim etamiz. Biz shu paytgacha Cherry, TBC, Infinbank, Korzinka, Beeline, Uzum, Technomart, Setanta Sports, BNB, Zamin Qurilish, EPA, Adrenalin Rush, Mavera Plastics, Silk Road, Kokand Hotel kabi brendlar bilan ishlaganmiz va hozir ham hamkorlik qilib kelmoqdamiz. Sportsuz sayti va uning ijtimoiy tarmoqlari orqali bir oyda 35 milliondan ortiq promotor qilingan. Bu deyarli O'zbekiston aholisiga teng degan. Qolaversa, Sportsuz saytida chiqqan ma'lumotlar, foto va videolarni mashhur sportchilar o'z ijtimoiy tarmoqlariga qo'yishlari orqali auditoriya yanada kengayishi aniq. Shuningdek, bizni qo'shni Qozog'iston, Qirg'iz Respublikasi, Tojikiston, Rossiya, Amerika va boshqa mamlakatlarda ham kuzatishadi. Agarda sizga ham mana shunday reklama xizmatlari kerak bo'lsa, quyidagi raqamlarga murojaat qiling. Dastlabki 3ta mijozga 20% gacha chegirmalar mavjud. Yoki bemalol durang bilan qaytib kelsak ham bayram bo'ladigan holda bo'lishi mumkin. Eronda birdan regress boshlanib ketar. Uni hozir juda uzoqni gapiryapmiz-da. Birinchi, ikkinchi turman ketadi o'zi. Keyin ko'rsak kelardi. Xo'p, menda savollar bor. Birinchi savolim shunday iborat. Katanetsni mana bu futboli, mana bu 5 ta himoyachilik futboli baribir o'z-o'zidan vaziyatlar kamroq bo'lishini ta'minlaydi. Ya'ni duranglar bo'lib qolishi ko'payib ketishi mumkin. Bu narsa bizning muxlislarimiz bu narsaga tayyormi? Masalan, natija uchun nursiz o'yin o'ynashiga, hazm qilishga bizning muxlislar tayyormi? Nima deb o'ylaysizlar? Ya'ni bo'ladi, yutsak ham hech kim qoniqmaydi g'alabadan. Shunaqa o'yinlar kutyapti bizni. Bizning ko'rpamiz shunaqa. Masalan, uchun agar tortadigan bo'lsak, oyoq chiqib qoladi. Buni bilamiz o'zimiz. Agar ko'rpani yopadigan, oyoqni yopadigan bo'lsak, yuqori qismimiz sovqotishi mumkin. Shuning uchun men o'zim fikrimni aytaman, shu tanlov yaxshiroq deb o'ylayman, katanis qilayotgan ish. Chunki vaziyatlarni kam bo'lishi va bu tomonda bizning darvozamiz oldida ham vaziyatlar kam bo'lishi yaxshiroq undan ko'ra. Biz ham vaziyat Abramova davrida bo'ladi-ku. Chunki bizda mentalitetimiz, qanaqadir qonimiz hujumkor futbol deb o'ylaymiz-u, lekin bu hujumkorlik, misol uchun Manchester City yoki Ispaniya chalikmasdi, misol Ispaniyada himoya ham bilib turadi, chizig'ini bilib turadi. Bizda o'sha zo'r paytlarimiz arzimagan xatolar bilan gollar bo'ldi. O'z boshimizga olib kelib. Hozir bitta masala endi rostdan ham xavotirlantiradi. Misol uchun bekorga Eronga borib turib o'ynamayotgandir. O'tkir Yusupov ustida yana ko'proq ishlash kerak. Chunki u eng muhim figura bo'lib qolyapti hozir. Saralash bahslarida oldin darvozabon masalasida hech qachon qayg'urmasdik. Darvozabon ko'proq qutqarib qolsa kerak, o'ldirdik-da. Baribir Nesterov shunaqa edi. Shunaqa ishonch berardi. Bu yillar davomida shakllangan narsa edi. Standart. Yomon o'yinlarimizda ham chiqib ketgan paytlari bo'lgan. Lekin darvozabon misol uchun ikkita zarbadan bittani qo'yaveradigan bo'lsa va buni raqiblar biladi, biz ham bilamiz, raqiblar ham biladi. Turkmaniston terma jamoasi ham yaqin burchakka to'p tepadi. Buni bilamiz-ku. Bilgan holida futbolchilar bemalol jazolashi mumkin-da. Shuning uchun u
rostdan ham yarim jamoa bo'lib berish kerak bo'ladi. Mayli, misol uchun Nestra darajasini kuchi qiyinroq, lekin hozirgi darajasidan yuqoriroq o'ynash kerak. Saralash bahslarida yuqoriroq o'ynamasa, shunaqa o'yinlar bo'ladi. Misol 2-3 ta o'yinda qutqarib olib chiqib ketadigan bo'lsa, 2 ta uch save qiladigan bo'lsa, birinchidan muxlislar juda unutuvchan. Yaxshi narsani ham tez unutadi, yomon narsani ham tez unutadi. Unutib yuborishadi. Birdan qahramonga aylanadi. Bilamiz-ku. Misol uchun Shomurodov yo'qligida qancha muammolar borligini ko'rib turib, Shomurodov siymosi gavdalandi hammani ko'z o'ngida. Lekin men Olimpiadaga borgandan keyin vaziyatlar uramoqdi, aslida rosa mehnat qildi. Uramoqdi, nimaki qo'shildi o'zi, umuman Italiyada ham uyida buyida bo'lib ketdi. Biz boshdan yoqtirmasdik. Oldingi videoda ham o'sha kommentariy izohlarni o'qib chiqdim. Shunda ham asosan Eldor Shomurodovga xeytdi. Lekin bunda futbol chuqurroq qaraydigan bo'lsa, ko'radigan bo'lsa, bir futbolchi qilish kerak bo'lgan narsani ko'pini ham qilib yotibdi-da. Terma jamoada ham men ishonchim komil, terma jamoaga kelganda oldingi videoda aytilganda ko'proq ish qiladi deb o'ylayman. Chunki u biladi, mana shu yagona front qo'ya va butunlay karyerasi, futboldan keyingi karyerasiga bog'liq bo'lgan cheksizlikka qarab ketadigan natijalari turibdi-da. Buni Eldor ham bilib turibdi, Shukurov ham bilib turibdi. Mana yosh futbolchilarda hali bordir. Klublardagi faoliyatlar boshlandi. Eldorda baribir tog'ni chet ko'rinib qoldi-da baribir. Yevropada ham. Eldor Masharipov hozir 6-7 ta futbolchi uchun so'nggi sikl bo'ladi Jahon chempionatiga. Fikfor masadagi. So'nggi sikllarni men ko'p endi u paytlar podkastlar bo'lmasdi, ko'rsatuvlar bo'lardi yoki maqolalar yozlardi. O'shanda eslaymanda qanaqa tuyg'uli o'tgan. Xuddi shunaqa desa Geynri haqida gapirilgan. Qosimov haqida gapirilgan. Shular uchun o'ynash kerak deylardi-da oldin. Men unaqa demayman, shularni o'zi uchun o'ynash kerak. Chunki birov uchun o'ynamas ekan bizankilar. Qosimov uchun o'ynash kerak edi. Agar o'zbek futbolchilarida hammasida bir qarzdorlik hissini darajasi bo'lsa, Qosimov uchun o'ynab berishlari kerak edi. Qosimov bir marta jahon chempionati, Messi uchun o'ynaganday bor-ku. Bizda shuda endi Qosimov. Odil Ahmedov uchun o'ynab berish kerak edi, o'ynagan. Odil Ahmedov oxiri o'zi o'ynadi, misol uchun. Oxiri himoyachi bo'lib ham o'ynashga to'g'ri keldi-da. Shuning uchun hozirdan bemalol aytamiz, birov uchun o'ynash yo'q, o'ynashmaydi ham. O'zi futbolchini o'zi 4-dan 5 ta-ku o'zlari kelishib, guruhga ochib, shunda gaplashib, nima kim admin bo'ladi, Jaloliddin admin bo'lsa, bemalol nima qilishimiz. O'zimiz o'ynamasak, o'zimiz chiqmasak, yoshlarda hali bor motivatsiya bor, kelajak bor. Masalan, Abbos Fayzullayevga talantiga ishonaman, lekin unda aniq baho bera olmayman, terma jamoaga keladi-ku, nima qiladi? Qanaqa darajani ko'rsatadi. Qancha tosh bossadi? Nima bilmayman. Jaloliddinov tabiati, mentaliteti zo'r deyman, lekin sariq kartochka, qizil kartochka olib qolish xavfi bor deyman. Hali kuyib ketadigan joylari bo'ladi. Chunki bu ko'p bo'ladi. Klublarda ham bo'layapti, boshqa bo'ladi. Shuning uchun men shu eskidan o'ynab kelayotgan va oxirgi mundiali deb qarayotgan bo'lsa, shular o'zi ko'proq hali karvonni bosh bo'lib berishlari kerak bo'ladi. Hozir bugungi kunda Abduvoq Ne'matov almashtirishga qodirmi, qodir emasmi O'tkir Yusupovni birinchi raqamli darvozabon o'rnida? Men Abduvoq Ne'matov xarizmasiga qoyil qolaman. Keyin u menimcha shunaqa joyda zo'rki bo'ladi-yu futbolchilar. Bilsanglar oldin Nasaf futbolchilar haqida shunaqa gap bo'lardi. Nasafda zo'r o'ynaydi. O'sha terma jamoaga kelganda bo'shashadi. Qo'sha olmaydi deylardi-yu. Keyin paxtakor libosini kiygandan keyin birdan kirishib ketardi. Paxtakor eskidan baribir terma jamoa bazasi bo'lgani shundan. Paxtakorligi ham bor shekilli, keyin libos kiygandagi o'zgarish ham bo'ladi-ku. Bo'ldi, men demak, paxtakor libosini kiydi degani terma jamoaga bemalol boraman deganida, qo'rqmasdan boradi va Wikipediyasida paxtakor degan narsa turgandan o'ynab yuboradi deb o'ylayman. Chunki shu o'zgarishlarni ko'zimiz bilan ko'rgan. Oybek Bozorovda shu muammoni aytishadi. Masalan, terma jamoaga keladi. Oldindan bor, misol oldin Rossiyada esimda Zenit futbolchilarida bo'lardi, misol zo'r o'ynashardi, boshqa qilardi, yoki Topurar bir futbolchi bo'lardi. Pogrebnyak. Yo'q, tepani aytmoqchi edim, 96-chi yillarda nuqul terma jamoaga muxlisi qo'ymasdi, chaqirilardi, hech o'zini ko'rsata olmasdi. Bu xarakterga bog'liq narsa, terma jamoani o'yinchisi degan soha ham borda o'zi. Sekin-sekin kirishib ketish ham bor. Lekin sekin-sekin kirishib ketishdagi hayajon ham kelib qo'yadi-da. Misol uchun sharhlovchilikdagi eng qiyin narsa, o'tgan gal ozgina gaplashdik-ku tashqarida kulib. O'shanda hayajonni aytish esimdan chiqibdi-da. Misol uchun Arsher Uzoqov bemalol sharhlab ketganini asosiy sababi u aktyor-ku.
hayajon degan narsa yo'q-da, u kamerada bemalol ishlaydi. Shundan o'zi ko'pchilik o'ta olmasdan sharhlovchi bo'la olmay qolgan. Va uzoq yillar bu odamni ta'qib qiladi, hayajon. Unda efir salobati, boshqa narsa nima bo'lar ekan degan narsa. Masalan, sizlarda ham jonli efirga chiqib o'rganingizda hayajon yo'qib ketgan. Futbol terma jamoada ham shu narsa bor deb o'ylayman. Terma jamoaga kelganda birdan yurtni shonini himoya qilyapman degan o'ziga ortiqcha bosim tashab juda pafislar bilan aldanib qolish bor. O'zi juda katta narsa emas. Bo'ldi. O'sha futbolni o'ynaymiz, lekin uni qila olmaydi. Qabul qilish bu. Ha, uni qila olmaydi. Shu tomondan Abduvaqt Ne'matovda hozircha shunaqa deb bilaman, Nasafda liderdi. O'zi ichkarida ham liderdi deb o'ylayman. Penaltini ham lider. Penaltini borib tepayotgan bo'ladi. Lider bo'lib turgan paytda o'zini yaxshi his qiladigan futbolchilar bo'ladi. Lekin boshqa davraga kirganda borku, butunlay boshqalar gapiradigan, butunlay boshqalar moda ulashadigan joyda sal qimtinib qolishi mumkindek tuyuladi menga, bilmadim. Keyin bo'y masalasi ham bor. Masalan, havodan kiradigan to'plar ko'proq bo'ladi-da, aniqroq tepadi-da bu yerdagi futbolchilar, professionalroq. Yanada kattaroq futbolchilar. Superliga bilan farqi bor. Ya, misol Xavi kelganda shunda Quvvatov kelgan. Shuni oyna tashab qo'yildi. Oyna tutildi. O'sha narsa bordi va bu narsa rol o'ynab qoladi o'sha muhim nuqtalarda. Bu misol uchun save bo'lishi mumkin. Penaltida men O'tkir Yusufdan yaxshiroq deb o'ylayman u. Shu skilllarini o'lchash kerak. Futbolchilarda bitta narsa bor. Men sezdim. Borussiya bilan o'yinda Kurtuani qo'ydi-ku. Kurtuani hamma gapirdi, Lunin shuncha olib chiqdi, nima qo'ydi, u bu dedi. Lekin e'tibor beringlarmi, Emre Can 3 marta tepadigan nuqta tepmadi. Darvozada qanotiga berib yubordi. Masdi. Ya'ni hattoki hali tepishdan oldin hal qilinadigan narsalarga ham rol o'ynab qo'yadi. Ne'matov yoki boshqa sal bo'y masalasida, masalan, etalon bo'lmagan posbonlarimiz. Lekin xarizmasi bu yilgi o'yinlari ko'rsatdi. Haqli emas, haqli emas ham deyolmayman u narsani. Ular o'zlari hal qilishadi. O'sha tosh tarozisi bordi. Qaysi biri o'zi muhim? Sizning nazaringizda qaysi biri tosh bosyapti og'irroq? Ikkalasini. Bar O'tkir Yusuf shirodi bilaman. Bestaki. Chunki o'sha zarbalar, yana bir ikkita narsalarga ko'proq sababchi bo'lib turaveradi-da. Qarshisida sal baquvvatroq, bahaybatroq turibdi debdi. Dev, jadev bo'lmasa. O'tkir Yusupov o'zi Eronga ketishining bitta sababi taxminim bo'yicha bu moddiyatdan ko'ra O'zbekistondagi ruhiy bosim juda ko'payib ketdi. Juda. Boshqa so'z ham bor ekan. Yo'q, aytmoqchi bo'lganim, buni videolar ham. Qadriyat deydi bu. Ana shularni yengish uchun ham va oxirgi paytdagi o'sha penalti bilan baribir juda katta zarba berib yubordi. O'yin tomonlama keladigan bo'lsak, kayfiyat nuqtai nazaridan bo'lishi mumkin, lekin o'yindagi tajriba va O'tkir Yusupov boshqa jamoadoshlar, terma jamoaning katta futbolchilari bordi. Masalan, o'ziga yaqin olishi, uni jamoa futbolchisi sifatida qo'shishi, qay darajada qo'llab-quvvatlab yuborishi ko'p ko'rdik-ku, masalan, Qatardagi chempionatda. Shu nuqtai nazardan ham O'tkir baribir berish qiyin. Keyin Abduvaqt Ne'matov, misol uchun agar stili Kapadze bo'ladiki futbol bo'lganda, Abduvaqt Ne'matov deyishim mumkin edi. Mana bu shu skilli chiqib kelardi-da. Oyoq bilan birinchi pas, himoyachi bo'lishi, tepib yuborishi. O'tkir oxirgi payt bu narsani ham qo'shdi. Men birinchi paslarida, Nabuxor o'yinlarida ko'rganimda bor edi. Lekin unda baribir ikki xillik bor. Bittasi chiqmay qoladi, bittasi chiqadi. Uni asosan darvozada save qilish uchun, ushlash uchun, xotirjamlik uchun ko'proq qo'yishyapti deb o'ylayman. Va katanista futbolda shu narsa muhimroq. Uchta himoyachi bilan o'ynayotgan paytda-da. Va bitta narsa, eng asosiy sababi bu yerda hozir u zo'rmi, bu zo'rmi, zo'r bo'lishdan qat'iy nazar, murabbiyni tanlov bordi. Murabbiy o'zi 3 yil oldin keldimi? Kelganini tanlagan futbolchini deyarli o'zgartirmagan. Darvozabon ham shu narsa. Mana O'tkir Yusuf bilan O'tkir Yusuf o'zi bir marta intervyu bergan, video intervyu, uni ham men olganman. O'sha intervyuda bitta zo'r savol bor edi, men bergan savolim. Oxirgi 3 yil ichida
siz biror marotaba kuchli ikkinchi raqamli darvozabon bilan klubda ishlamadingiz. Terma jamoada sizni almashtirmasdan tushiryapti Katanets. Sezyapsizmi raqobatsiz qolib ketganingizni deganimda O'tkir zo'r javob berdi. Menga shu narsani sizdan oldim. Yaqinda Eldor aytdi Suyunov. Sen klubda orqangda kuchli varatar yo'q, sen o'smayapsan, terma jamoada ham tushib yotibsan. Darvoza bolalarga kerak emas. Yo'q, buni Eldor o'tkazsa gapi. O'zi bitta Realda bo'lib qolgan xolos-ku. Eldor nima degan? Eldor aytgan, sen aytsang kuchliroq ikkinchi raqamli darvozabon olib kelishsin. Sen o'smayapsan, sen to'xtab qolyapsan. Yoki ket kuchliroq chempionatga o'sgin. Hozir o'sadigan payting darvozabonni o'zi yoshi 30 dan 36 gacha bo'ladi zo'r darvozabon. Seni tupikka chiqadigan davring kelyapti. O'shaning uchun ket konkurentsiya bor joyga. Bu yerda qolsang qolib ketasan. Bu o'sha Turkmaniston emas, Eron bilan o'yin, Turkmaniston bilan o'yindan keyingi bo'lgan dialog. Eldor o'rtasida ikkita darvozabonimiz o'rtasida. Aldagan ekanda Eldor. Nima geldiydi? O'zi borib oldi-ku. Kimdan? Aldab-aldab jo'natdi. Chunki men ko'rmaganman. Faqat Realda bo'lib qolgan Navas bilan Kasilis. Yo'q, mana to'rtga qolgan, bittasini Yevropa Chempionlar Ligasiga, bittasini La Ligaga qo'yib, albatta o'xshashamdi ular. Ha, albatta birga bir bo'lishi shart emas, lekin haqiqatan ham umuman ikkinchi raqamli darvozabonni, masalan, Nasaf shuni qiladi-yu, har doim ushlab turadi, birinchisiga ikkinchisini bosimni ushlab turadi darvozada har doim. Teng, masalan, hozir Arveladze paytida shu narsani ushlab turdi necha yil, ikkita yaxshi terma jamoa darvozabonini. Bu faqat plus, buni masalan Yevropada qaysidir jamoa qilmayotgan bo'lsa, bu noto'g'ri deganda bo'lmaydi. Bu endi darvozabonlarning o'zaro suhbatidan men gap keltiryapman. Endi bu nimaga olib kelyapman? U aynan shuning uchun ketdi menimcha. O'sish uchun ketdi Eronga. Chunki Namanganda oxirida shu ketayotgan paytida oxirgi ishi Namangan klubi rahbarlari qilishdi. Qo'l qo'yib berish kerak-ku. Ketishiga ruxsat berish kerak-ku klub. O'sha qog'oz olgani borganda 2 soatlik majlis, suhbat, janjal, to'polon, suhbat oxiri quchoqlashib yaxshi xayrlashishdi. U bosimdan narroqda bo'lishi uchun ketdi. Balki. No. Navbahor jamoasini shu yerga 300 ming dollar tushirib, adashmayotgan bo'lsam 300 yoki 250 shu atrofda pul tushirib rozi qilib ketdi-yu. No, men o'ylayman to'g'ri qildi. Eng o'sadigan paytda Eronga bordi va ikkita o'yinni start o'yini mana siz ham joylaysiz Telegram kanalingizga 0 ga o'ynadi. Men darvozabonlar masalasida sal boshqacha fikrdaman. Bitta darvozabon bilan yashayotganligim uchun darvozabonlar shunaqaki shunaqa xalq, men hayron qolganim. Ko'pincha gaplashganimizda seziladi-yu, masalan, jarohat olishini kutish degan narsalar bor. Futbolchilarda bo'ladi. O'rniga kutib o'tiradi. Futbolchilar oldin aytildi-yu, hujumda o'ynayotgan futbolchilar umuman bermaydi ham, boshqa ham qilmaydi, biz masalan. Lekin darvozabonlarda ular bitta-ku, bitta odobliroq. Yo'q, hattoki o'zini raqobatchisi bo'lgan jamoaning raqobatchisini ham unaqa qoqilishini umuman ichidan istamaydi. Nima, hatto savol ham berganimda nega istashimiz kerak degan. U boshqalar bilan gaplashib turib aytayotgan xulosasida, buni o'zi bu boshqacharoq xalq. Butun hamma futbol o'ynayotgan paytda bitta o'zi turadi, 90 daqiqa turaveradi-yu, ulardagi haligi ong ostidagi fikr boshqa tomonga qarab o'sadi. O'lchov boshqacha. O'lchov boshqacha, bir-biriga buni kam bo'lgandan borku, hattoki dalda bo'ladi. Yordam beradi, boshqa bo'ladi. Keyin raqibni darvozaboni xato qilgan paytda ko'rgansizlar, Yevropalarda ham uncha xursand bo'lib ketmaydi bu Yevropa. Men ham boshimga tushishi mumkin deydi va darvozabonni o'ziniki deb qabul qiladi. O'sha nargi tomonda turgan bo'lsa ham, jamoasi oldinda borayotgan bo'lsa ham, zo'r gol urib qo'ygan bo'lsa ham xatosi bilan, lekin ichidan achinish hissi o'tadi. Qanaqadir darvozabonlar imijiga putur yetdi degan narsa juda ko'pida bor ekan. Hammasi demayman, har xil odam bo'lishi mumkin. Shuning uchun ular misol uchun Kurtuani birinchi darvozabonga qo'ysa, boy Navas bilan Kasilis bir-biriga o'xshashroq ham bo'lgan. Yana ko'p misollar bor, buna qoladigan bo'lsa, yillar davomida men Noyer bilan anaqaki misol uchun Ter Stegen xafa bo'lgani bilan Noyerni biladi-da. Noyerni biladi, hech qachon Noyerga nisbatan qanaqadir negativ gapirmagan. Chunki boshqa yo'q, boshqa men gapirgani bilan mashg'ulotlar bor. Va mashg'ulotlarda darvozabonlarni darajasini bilishadi. Darsimda, men terma jamoa bilan 1-2 marta borganimda 4-chi darvozabon bo'lib turib, faqatgina ishlash uchun borib kelganlik. 4-ta bilan qaytadi-yu. Shuna qaytgan, Ilyosov qaytgan edi Jo'xir. O'sha paytda hech qanaqa ularda bir-biriga nisbatan adovatni yoki qanaqadir yiqilishini, jarohat olib qolsa, ha, men turaman deydi. Hattoki 2-chi darvozabon kutilmaganda chiqadi o'zi odatda. Kutilmaganda chiqib turib, hali razmiyka qilmadim, bo'sha qilmadim deb turib, garang bo'lib qoladi. Boshqalar kutadi, 100 daqiqasini kutadi.
Chunki chiqqani bilan keyingi o'yinda yana o'sha asosiy darvozabon tushishini biladi. Agar qizil kartochka olib qolmagan bo'lsa, boshqa bo'lmasa. Va O'tkirni, men nima uchun bu narsalarni uzoqdan olib kelyapman? O'tkirni orqasida bitta kuchli ikkinchi darvozabon bo'lganligi uchun o'smay qolgan demaymanmi? Unga qaytanga darvozabon bitta o'zi bo'lsa ham mas'uliyat his qilib ham yashashi mumkin. Buni boshqacharoq xalq deyapman. U uyoqqa borib turib, Eronga borib turib, rostdan o'zini ustida o'sish uchun u borib turib, ikkinchi darvozaboningiz bormi bir men bilan kurashadigan? Yo'q, unga darvozabonlarga kurashish kerak yo'q deb o'ylayman. Ular bilishadi o'zini holatini, bo'lib ham har doim terma jamoaga chaqirilishini biladi, terma jamoadagi xeytini biladi. Bu narsani bizdan yaxshi u ichidan o'tadi bu narsani. Men mesela juda ko'p hamkasblarimiz O'tkir Yusupovga, undan oldin Eldor Suyunovga nisbatan xeyt qilib yuborishganda go'yoki advokati bo'lib qo'yaman juda ko'p podkastlarda boshqa. Men uni tomondan emas. Shu bori birinchidan. Uni va darvozabonni rostdan ham holat boshqaradi-yu. Ham kurashda deydi. Ba'zi darvozabonlar shunaqa. Ba'zi darvozabonlarning o'zini darajasi bo'lsa, masalan, Ramsdale Arsenaldagi bir o'yinni yoravoradi. Levi yashin bo'lib ketadi bir o'yinda. Shuning uchun ishonishmaydi, bar boshqa darvozabon olib kelindi. Buni biladi, davraviyda kerak emas bunaqa bitta o'yinda zo'r bitta o'yinda shu narsa o'ynaydigan pasman. O'tkir Yusupov umumiy stabil qanaqadir o'yini bor. Buni bilishadi. Va u Navbahorda ushlagan kurashlarini terma jamoada men ko'rsatgan bilmayman. Shu tomoni bor. Navbahordagi dahshat o'yinlari bor. Nima? Al-Hilol bilan o'yini u faqatgina himoyachilarning qahramonligi emas, darvozabonlarning ham qahramonligi bilan esda qo'ying. Bor mundoy deb qolsa, Navbahor muxlislaridan so'rasa, juda ko'pini aytib berishadi. Albatta. Juda ko'pi terma jamoada shu narsani qilmayotganligi uchun achinadi ham boshlab qiladi. Men qanaqadir darvozabonni ko'proq erkalash kerak, darvozabonni ko'proq maqtash kerakmi? Qo'lini ushlab turib, haligi Usmon akaning bir zo'r gap bor edi, men bir kursda o'qigandi Usmon azim. Hamma shoirlar bilan, hamma yozuvchilar bilan ko'rishaman, yaxshi ko'rishaman, lekin Anvar Obidjon va Xudoyberdi To'xtaboy bilan alohida gaplashaman, chunki ular bolalar adabiyotini saqlab qo'yadi. Mana shunaqa sohada, shuning uchun men O'tkir o'zini ustida faqat o'sish uchun bordi deb o'ylayman. Masalan, kuchliroq zarbalar bo'ladi bosh va u ham terma jamoa bilan bog'liq. Hamma o'zi haligi uchrashuv manzili deydi-yu. Uchrashuv manzili Eldorda ham, bunda ham, unda ham terma jamoa bo'lib turibdi. O'zi lekin bitta tomoni xursand qiladi ham, masalan, Eron chempionatiga futbolchilarimiz borishi kamayib ketgandi-yu, masalan, orada bir borib kelishdi, Temirovlar Amonovlar, lekin ularning faoliyati unaqa uzoq cho'zilmadi yoki zo'r bo'lmadi. Lekin hozir masalan Oston, Masharipov, O'tkir baribir asosiy jamoalarga boryapti va ularning futbolini yanada yaqinroq o'rganib, balki mana shu bosqichdan g'alabani ta'minlashda mana shu bular jamoani yetakchilar ataylab olib kelayotgandir. Bo'lishi mumkin, chunki asosiy futbolchilarimizni o'rganayotgandir balki. Jarohatlab qo'yamiz o'sha 2 kun yaqinroq olganda. Jarohat ham shart emas, avtoravlikni qilib qo'yish mumkin. Yo'q, ular unaqa narsani o'ylamasin. Hozir klub sotib oladi-ku, terma jamoaga. Aha, menda savol bor. Mana shu final sikli bo'lishi mumkin, ya'ni mana shu yerning o'zida jahon chempionatiga chiqishimiz mumkin. Mana shu sikldagi 3 ta bizning strategik eng muhim o'yinchilarimiz 3-chi, 2-chi, 1-chi o'rin bilan reytingni tuzib berasizlar. 5 degan boshlaydilar? Yo'q, hali kana. Eng muhimmi? Eng muhim. Qaysi pozitsiya nima ishligini izohlab albatta. Nimaga 3, nimaga 2, nimaga 1? Eng muhim o'zi shu nuqtaga kelib qoldim. O'tkir Yusupov ekan bar men uchun. 3-chi o'rin. Yo, hatto 1-chi o'rin eng muhimi O'tkir Yusupov. Muhim, ya'ni u eng zo'r demayapmanmi? Savol ham eng zo'r emas, muhimi. Misol uchun Eldor Shomurodov shu formasi bilan ham, shu holatida ham kelib turib, yaxshi foyda keltira oladi deb o'ylayman. Ya'ni hozirgi holati bilan, chunki bar darajasi boshqaligini bilamiz. Lekin O'tkir Yusupovda aytayapman-ku, o'zini o'sish kerak. Va ishonch hosil qilish kerak. Biz sen bilan O'tkir deydi. Shuning uchun birinchi navbatda darvozabonimizni qo'ygan bo'lardim. Va u uchun mana shu saralash bosqichi atalishini istagan bo'lardim. Bu bir. Ikkinchisi Eldor va uchinchisi baribir o'sha Shomi ko'rinib qolganligi uchun yo Jaloliddin Masharipov yoki Otabek Shukurov. Bittasi desam-chi? Bittasi deysa Otabek. Endi markaz kerakligi uchun aytayapman-da. Xo'p, birinchisi eng asosiysi deb o'ylayman, hujumni deb o'ylayman, sababi baribir samaradorlik va oxirgi mana shu olimpiadadagi o'yin ham Eldorga ham ta'sir qildi nazarimda, chunki kommentlarini ham deb aytib o'tdingiz-ku. Baribir yetib borgan futbolchiga, baribir qaysi tomondan yetkaziladi ham.
va o'zi ham o'sha klubda qolish, qolmaslik masalalari yotibdi-yu. Ko'p narsalar unda aylanyapti. Hamma narsalar ta'sir qilmasligi uchun ham eng muhim faktor deb mana shu hujumni va Eldorni aytib o'tgan bo'lar. Pachani chiqarib tashlasin. Ha, 5 tursin, qaytib borsin, masalan. Ikkinchisi muhim katta rolga chiqib ketishi kutilayotgan futbolchi doimdan kutiladi Oston. Endi bar Masharifni o'yinini bilamiz, darajasini bilamiz, nimalarga qodirligini bar bilamiz, lekin Ostonda ko'p nima o'zgaradi, lekin undan doimiy ko'p kutiladi. U jismoniy tomondan baquvvat, tezligi bor, dribling bor. To'g'ri, o'sha o'tkazib faol aytib o'tdingiz-ku, burundoq, burundoq dedingiz-ku. Lekin bunaqa muhim nimada u asosiy planga chiqish shart, chunki jismonan baquvvat bo'ladigan raqiblarga qarshi o'yinlar o'tkazamiz. Va uchinchisi darvozabon. Boshqa tomon ko'rmayman, chunki himoyada variantlarimiz ko'pdi va bo'lib ham 5 ta himoyachi, shu 3 ta markaziy himoyachi deymiz. Yarim himoyada baribir nisbatan tinchroq, doim yarim himoyamiz kuchli bo'lgan. Xamirobekov bor, og'ir bosiq, o'sha har qanaqa raqibni bosimini shu tinchlantiradigan, pasaytiradigan, kelamiz ko'taradigan shu 3 ta futbolchi. O'zingiz nazingizda Husniddin Qulov, Jaloliddin Masharipov, Eldor birdi. Eldor, chunki Katanets bizga kelib hamma qilgan rejasi hammasi finishga bog'liq, finish Eldorga bog'liq, demak o'yinimiz Eldorga bog'liq baribir. Oldin Eldor kelsa, masalan, zaxirada o'tirganda ham xavotir yo'q edi. Tushardi, gol urardi. Keyin zaxiraga olinsa ham xotirjam o'tirardi. Hozir baribir tanqidlar ko'paydi Eldorga. Ana shu tanqidlar klubni hali bir nimaga to'xtalib qo'ymagani, olimpiada, hamma-hammasi hozir Eldorda bosh avvalgidan ko'ra ko'proq ta'sir o'tkazyapti. Shuning uchun eng asosiysi hozir bunaqa paytda endi hammasini joyiga qo'yib, murabbiyunga tushuntirish kerak bu bosqich umuman juda ham muhimligini. Chunki aytib o'tdingiz-ku, xayrlikka boya esladingiz, o'sha yomon nimani eslash o'zi niyatim yo'q, savol ham berish niyatim yo'q edi, lekin baribir shunga borib kelyapti-da. Oson raqiblar tushadi birinchi turdan, doim uchinchi saralash bosqichlarda boshqaradi. Oddiy jamoalar bo'ladi, lekin nimadir yetishmay qolib, murabbiy almashib ketadi, rejalar o'zgarib ketadi, o'yin uslubimiz boshqacha bo'lib ketib qoladi. O'shaning uchun shunaqa holat bo'lib qolmasligi uchun hozir kunda menimcha eng asosiy futbolchi sifatida men Eldorni ko'ryapman. Eldor zo'r o'ynasa, Eldor gollarni, hali har zarbasini golga aylantirursa, o'tkir Yusupov muhimli darajasi tushib ketadi. Men nimaga Masharipovni ikkinchi o'ringa qo'ydim? Baribir bu yerda safarlar bo'ladi, borib o'ynaladi, Toshkentda o'ynaladi, aytilganingizdek mana bu yerda aytildi. Har xil vaziyat bu uzoq musobaqada, masalan, ba'zi o'yinda Husniddin Qulov bo'lmasligi mumkin, bir o'yinda Otabek Shukurov bo'lmasligi mumkin, Xamrabekovni kartochkasi ko'payib ketishi mumkin. Ichki muhit baribir jamoa sardori bo'lmasa ham juda ko'p narsada Masharipov katta rol o'ynaydi va bu mashani so'nggi sikli bu menimcha katta ehtimol bilan jahon chempionatidan keyin terma jamoadagi oxirgi o'yin oxirgi urinishi bu. Alamli ham bo'ldi penaltilar. Ha, albatta uni o'zini aytmoqchi bo'lgan gaplari bor, uni o'zini o'ylab qo'ygan rejalari bor. Men omad tilayman barcha futbolchimizga. Kiyinish xonasi, ichki muhit va futbolchilarning hamjihatligi muhim bo'ladi bu yog'iga. Endi kim ahliroq bo'lsa, unaqani gapi bor edi, O'tkir Yusupovning bir gapi bordi. Agar jamoa ahl bo'lsa, oxirgi minutda osmonga tepsiz ham to'p darvoza tomon kirib yutib ketaveradi ahl jamoa. Ahl bo'lmagan jamoa doim oxirda gol o'tkazadi deydi. Bu futbolni o'sha darvozabon aytasiz-ku, men bunaqa maqolni birinchi marta eshitdim haqiqatda. O'tkir shunaqa dedi. Ahl jamoada oxirida osmonga tepsam to'p kirib ketaveradi. Shunaqa bo'ladi. Masalan, Realni men shunaqa bo'lsa kerak deb o'ylab qolaman. Balki darvozabonlarga zo'r fortichka ekan. Ikki zo'rsin har jamoa yomon ahlaga. Maqul, maqul. Ahl bo'lsalaring bo'lmasmi? Hamjihatligimiz deb. O'shaning uchun Masharipov kerak. Bu balans bo'ladi o'rtada, kattalar va kichkinalar o'rtasida, chunki Abbos bilan gaplashgan. Birinchi Abbosni ham birinchi video intervyusini men oldim, men bular maqtana olaman. O'shanda aytdi, terma jamoaga kelish qanaqa bo'ldi endi? Men birinchi bo'lib shu Jalolaga kelib, sen qo'rqma, sen besh to'p cho'chmi tepur, aldur, qo'rqma, unaqa suv tashib yurma, mana bu yoqqa o't deb o'tkazib, o'sha katta akalarimiz shu Jalolaga boshchiligida komandaga qo'shishdi. Baribir o'sha kichkinalar bilan yoki masalan Abduqodir. Abduqodirga birinchi mashani aytgan gapi, agar futbol o'ynayotgan paytingda xohlasang sansiraver bizani. Sizlar aka deyishing shart emas, lekin yaxshi o'ynasang bo'ldi. Mana shunaqangi ključovoy u uchun juda qiziq tuyulgan bor-ku.
Abduqodir kelib kelishib oldi-ku. Ya'ni bizga o'zi aytib berdi gaplashganimizda. Uncha hali bilishmagan keldi. Hans men bo'lsa ham farq. Yosh bola deb o'ylagan. Borib ham yoshligi ham rol o'ynaydi. Keyin borib qolgan bo'lishi mumkin. Hali darajasi bo'lmasligi mumkinsa. Eldor tezligi normal dedi. Eldorni o'tib ketib qoldi dedi. Ancha oldin ketayotgandi dedi. Keyin Eldor qo'shdi. Yana bir narsada bo'ldi. Kimdirdan o'tib ketdi. Ey zam bola deb turib o'z majbur ham qilgandi u tanishtirishga. Endi albatta. Endi u o'zi Abduqodirni o'zi xarakteri shunaqa-yu, gap bilan emas, o'yini bilan isbotlaydigan futbolchi. Shunaqa bo'lish kerak o'zi aslida. Omad tilaymiz jamoamizga. Ajoyib dinamika, kuzovning dadil liniyalari va ultra zamonaviy interyer. Crossoverning ishonchli konstruksiyasi va yuqori o'tish qobiliyati O'zbekiston yo'llari bo'ylab sayohatingizni unutilmasga aylantiradi. Qadrli do'stlar, mana shu pallada biz terma jamoaga muhim bosqich oldidan omad tilagan holda podkastimizni yakunlasak ham bo'ladi. Milliy terma jamoamiz oldinda turgan o'yinlarning barcha-barchasida omad va zafarlar tilab qolamiz va ular o'zlari uchun tarixiy va bizga uzoq kutilgan jahon chempionati yo'llanmasini taqdim etishlariga ishonamiz. Xayr, sog' va salomat bo'ling.